Assalomu alaykum. Xabarlar olami kanaliga xush kelibsiz. Uz Automotors birdaniga bir necha avtomobil uchun to'lovni amalga oshirib, uni bozor qiymatida sotish bilan shug'ullanuvchilarning bundan buyon holiga voy. Bundan buyon avtomobil transport sotib olish bo'yicha shartnomalarni boshqa shaxslarga sotish oldi olinadi. Bu haqda Adliya vazirligining huquqiy axborot kanalida xabar berildi. Kecha 21 fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining avtomobil transport vositalarini sotib olish jarayoniga axborot tizimlarini joriy etish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilingan. Qarorga ko'ra 2022 yil 1-apreldan UZ Automotors tomonidan avtomobil transportni xarid qilish bo'yicha shartnoma tuzgan shaxsga avtomatik ravishda rasmiylashtiriladigan hisob ma'lumotni Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xizmatiga faqat elektron shaklda taqdim etish amaliyoti joriy qilinadi. Mazkur tartib orqali avtomobil sotib olishda haqqoniy xaridorlarga ustuvorlik beriladi, ya'ni fuqarolarning avtomobil transport sotib olish uchun olgan shartnomalarini boshqa shaxslarga sotishning oldi olinadi. Shartnoma kimning nomiga rasmiylashtirilib, yo'l harakati xizmati bazasiga kiritilgan bo'lsa, avtotransport o'sha shaxs nomiga rasmiylashtiriladi, deyiladi xabarda. Bu birdaniga 10 talab mashinaga buyurtma berib qo'yib, ular chiqqach mashinani 0 probeg bilan boshqa odamga sotuvchilarga qarshi chora sifatida qabul qilindi. Endi ular notariusda oldi-sotdi shartnomasi qilishga majbur bo'lishadi.